Men bu siz tomon, u tomonga yotganini tortdimmi men? Yozib, pastga yozib qo'ying, ertaga hali tumshug'im chiqarib ustasiga qurol ko'taryapti bu. O'zim видящий qilganman buni. Kelib turib usta. Endi peshonangga mixlab o'tib ketma shunaqa qilib. Ajal bilan. O'lganimda, Elmurod aka, o'lganimda ham shu tobutim ustida turib, seni men видящий qilganman deb turib olasiz siz. Rost emasman. Domlaga anaqa, domlaga ham anaqani o'qimay, janozani o'qimay turing deb turasizda siz. Nimaga? Видящий qilganman, to'g'rimi, guvohim bor deb qas mazgi. Yo'q, bunchalik bo'lmaydi.